Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Voy, men rahbar bolamdan aylanay. Bola jonim kep qoldi. Muncha yo'q bo'lib ketmasang-a. Qari inam ko'zlari mo'ltirab, yo'limga qaraydi ham demaysan, Tolibjon. Tolib mashinasidan shoshilmaygina tushib, Jannat kampirga yelkasini tutdi-da, norozi bosh chayqagan bo'ldi. Men axir bor yo'g'i qurilishda bo'lim boshlig'iga o'rin bosarman xolos. Iye, yana boshladingizmi yig'ini? Sog'inamanda o'g'lim, sog'inaman. 5 kunligim bormi, yo'qmi? Oyda yilda zo'rg'a bir kelsang. Yana bo'ldi ha deb yig'layvermang. Zarur gap bor. Gap bor deysanmi? Qanaqa gap? Yaxshi gapmi ishqilib? Albatta yaxshi. Tolib biroz o'ylanib qolgach davom etdi. Men uylanyapman. Voy, uylanyapman dedingmi? Tillari asal bolaman. Jannat kampir o'zini qo'yarga joy topolmay, o'g'lining atrofida betinim aylanar, kelinning kimligini bilishga qiziqardi. Gapirgin bolam, qaysi qishloqdan ekan kelinim? Esli xushli qiz ekanmi o'zi? Qiziqsiz ayina, qishloqdagi qizlarni boshim yuramanmi? Keliningiz toshkanli, zo'r qiz. Bu yangilikni eshitgan Jannat kampirning nafasi ichiga tushdi. Bolam ey, dedi u boshini quyi solib. Shahardagi qizlarni ja yomon deyishardi. Anavi mannon doktorni ham bir vaqtlar o'sha shaharlik xotini xor qilgandida, oxiri qishloqqa qochib kelib tinchigandi bechora. Ha, mayli, ish qilib peshonangga yaxshi kunlar yozilgan bo'lsin. Bo'lmasa senga darrov choy poy qo'yib beray-da, kelinning seplarini yana bir ko'zdan kechirib chiqayina. Ertaga birdaniga ketdik deb qolsang, shoshib qolmayin deyman-da. To'xtang. Tolib enasini to'xtatishga to'xtatdi-yu, ichidagi gapini qanday tiliga ko'chirishni bilmay, bir muddat mum tishlab qoldi. Axir, qanday aytadi? Nega qishloqdan odam olib bormaslikka, hatto tuqqan onasini ham uyda qoldirib ketishga rozi bo'ldi? Bechora enasi qanday ahvolga tusharkin aytsa? Yig'laydi. Albatta cho'kib qoladi. Yo'q, nimalar deyapti o'zi? Tavakkal olib borsa, Zarifaning betiga qanday qaraydi? Yana urushadimi? Bori deb ketvorsa-chi? Buni qanga chiroyli, ofatajon qizni kunduzi chiroq yoqib ham topib bo'lmaydi-ku. Eh, nahotki sevgi degani shunchalar kuchli bo'lsa, o'z uyi turib, ichki yo'llikka rozi bo'lib o'tiribdi-yu, qolgani nima bo'pti? Mayli, ko'zini chirt yumib aytadi. Aytmasa bo'lmaydi. Vaqt ziq, yig'lab-yig'lab ko'nikar. Axir ona-ku, to'ydan keyin fursat topib, Zarifani olib kelsa, yana ko'rmaganday bo'lib ketar. Ena, dedi nihoyat Tolib o'zini qo'lga olib. Ovora bo'lmay qo'yavering. Foydasi yo'q. Iye, bu nima deganing? Oldindan tayyorlab qo'ymasa bo'larkanmi? Ertaga seni vaqtingni olib o'tirsam, aytdim-ku kerakmas deb. Qisqasi, sizni borishingiz shartmas to'yga. Umuman, qishloqdan hech kimni olib ketmoqchi emasman. Kampirning chehrasidagi quvonch sanoqli soniyalarda birdan so'nib, ko'zlari katta-katta ochildi. Nimaga bolam? O'g'limning to'yiga? Oppo, hech tushuntirib bo'lmas ekanda sizlarga. Biz keliningiz bilan shunga kelishganmiz. To'y uyda emas, restoranda bo'ladi. Shuning uchun qishloqdagilarni ham, sizni ham ovora qilib o'tirmoqchimas. Qolaversa, meni ichki yo'q qilishmoqchi. Bu ham yetmaganday onasi o'gay. O'zi sal tannozroq deyapti keliningiz. Qishloqdagilarni unchalik jini suymasmish. Keliningiz yana to'y kuni janjal ko'tarib o'tirmasin deyapti. Voy sho'rim. Ichki yo'q, yana onasi o'gay bo'lsa. Axir bolam, tayyor uying bor. Nega o'gayning peshonasida yashaysan, a? Bu yog'idan kelsang, ichki yo'q, kichik yo'q deyishgan. Bir kun kelib baloga qolib yurmagin tag'in. Men go'rimda tik turaman, a? E, bo'ldi, ena, bo'ldi. Asosiysi, kelin tushungan, hayot ko'rgan qiz. O'gay onasi bilan necha pullik ishim bor. Gapiraverarkansiz-da qayoqdagi gaplarni. Jannat kampir
o'g'lining gapiga quloq tutdi. Ortiq hech narsa demadi. Faqat ikki o't orasida qolgandek yig'lashni ham, quvonishni ham bilmay ertalabgacha to'lg'onib chiqdi. Dekabrning birinchi yakshanbasi kuni Zarifalar band qilgan kafega odam degani sig'may ketdi. Kelin bo'lmiş Zarifa Tolibning yonida gul-gul ochilib o'tirar. Shu bugun chiroyiga chiroy qo'shilib, tikilganning suqi kirgudek edi. Faqat Tolibga alam qilardi bir narsa. Ko'ngil yozib gaplashib o'tiradigan birorta ham yaqin do'st yo'q bu yerda. Hammasi ko'cha-ko'yda salom alik qilib yuradigan og'aynilar. Ularga hamma gapni ham aytib bo'larmidi? Shu payt tabrik navbati kelinning o'gay onasi bu ayol Zarifaning adasini bir vaqtlar juda sevib yashagan, lekin farzand bo'lmagan o'rtada. Shuning uchunmi boshqa ayoldan tug'ilgan Zarifa erining o'limidan so'ng ko'zlariga unchalik yaxshi ko'rinavermasdi. Faqat tayyor uydan ayrilib qolmaslik uchungina barchasiga chidardi. Zarofat opaga berilib, u kelin kuyovning qarshisiga kelib to'xtadi. Tolib qaynonasini avval bir ikki ko'rgan bo'lsa-da, yaxshi e'tibor bermagan ekan. Ayol shu qadar kelishgan ediki, qaraya, bu ham ofatijon ekan-ku. Ko'nglidan o'tkazdi Tolib, Zarofat opadan ko'zini uzmay. Zarifadan ham o'taman deydi-ya. Qiziq, nega menga bunchalik yeb qo'ygidek tikiladi? Hijolat tortadi ham demaydi-ya. Tolib haq edi. Qaynona tilakni kelin kuyovga bildirayotganiga qaramay, ikki ko'zini kuyovdan uzmasdi. Afsuski, bu hali holva ekan. To'ydan so'ng 5-6 kun o'tib, shoshilinch vannaxonaga kirib ketayotgan Tolib kutilmaganda qaynonasiga urilib ketdi. Buni ko'rgan Zarifa xandon otib kuldi. Tolib duv qizardi. Zarofat opa esa negadir xonasi tarafga bedana yurish qilib kirib ketdi. Qizarmadiyam, kulmadiyam, hayron bo'lmadiyam. Ana shu voqeadan so'ng, garchi Zarofat opaning ichidagini umuman bilmasa ham, Tolibda shubha uyg'ondi. Yo'q, ayolning o'g'rincha suzilib tikilishlari, mayindan keltirib so'zlashlari, hatto o'sha kungi to'qnashuv ham yigitga yog'day yoqar. Barcha erkaklarda bo'lgani kabi, u ham bu taqlid e'tiborni jon-jon deb o'ziga singdira olardi. Faqat Zarifani sevadi. O'shaning orqasidan kelib o'tiribdi-ku bu uyga. Kap-katta ayolga, ustiga ustak, qaynonasiga ko'z olaytiradimi? Yo'q, unday qila olmaydi. Balki bu xotin anchadan beri ersiz yurganining orqasidan uydagi yagona erkak ko'ziga o'tdek ko'rinayotgandir. Mayli, nima bo'lganda ham bu yaxshi emas. Yana kim biladi? Balki haqiqatdan o'z bolasidek ko'rgani uchun tikilayotgandir. Bilmaydi. Zarifa dedi bir kuni gaplashib o'tirib. Men senga bir narsani aytmoqchi bo'lib yuribman-u. Yaxshi gap bo'lsa bemalol aytavering. Quloqim sizda. Zarifa erkalanib, Tolibning yelkasiga boshini qo'ydi. Oyingning qiliqlari negadir menga yoqmayapti-da. Bu gapni eshitib Zarifa birdan o'zgardi. Qoshlari chimirilib o'zini nari oldi. Bu nima deganingiz? Oyim sizga nima qiliq qildi? Bilasanmi? Keyingi paytlarda u kishi menga boshqacha razm soladigan bo'lib qolgan. Keyin yolg'iz uchratib qolsa, duv qizarib ketadimi? Bilmadim maqsadlari nima ekan. Lekin men seni sevaman, Zarifa. Axir nima bo'lganda ham qaynonam-ku. Iye siz, axir u kishi o'gay bo'lsa ham menga onam o'rnida ona. Mening onamni buzuqqa chiqarmoqchimisiz? Tolib aka, mening oyim tillo ayol bildingizmi? Unaqangi mehribon ayolni kunduzi chiroq yoqib ham topa olmaysiz. Gumoningizga kelsak, chuchvarani xom sanabsiz. Oyim o'zi tabiatdan tortinchoq ayol. Qolaversa, adam o'lganlaridan beri birorta erkakka qayrilib qaramaganlar. Ko'nglingizni xotirjam qilavering. Ana shu suhbat sabab bo'lib, hali to'ylariga yarim yil ham to'lmagan ikki sevishganning orasidan ola mushuk o'tdi. Ayniqsa Zarifa
Tolibdan ancha kungacha sovib qoldi. Yengiltaklik qon bilan kiradi deyishgani balki rostdir. Lekin ba'zi odamlarni hayot shu ko'yga solib qo'yishi ham haqiqat. Bevalik bora-bora Zarofat opaning ham joniga tegdi. Ayniqsa Zarifaning to'yi o'tib, kelishgan kuyov uyida yashay boshlagach, beixtiyor xayoli buzilaverdi. 48 ga kirganda shaytonning hukmiga o'zi bilmagan holda bo'ysunib, Tolibga ko'pincha zimdan termulib qoladigan, u bilan yuzma-yuz kelib qolsa do'q qizaradigan odat chiqardi.